Yo, assalomu alaykum barchaga. Tuzuvmi sizlar? Yangi epizodimga xush kelibsizlar. Bugungi epizodda men nima uchun Gollandiyada o'qish kerak, o'qiganda ham nima uchun aynan Wittenborg universitetida o'qish kerak degan savolga javob berib o'taman. I o'sha universitet to'g'risida ozgincha bilgan informatsiyalarimni sizlar bilan bo'lishaman. Qani boshladik. Birinchisi, nima uchun aynan Gollandiyada o'qish kerak? Buni javob olsam, birinchi men o'zim e'tibor beradiganim bu albatta bu sifatli ta'lim. Gollandiyani ne to'lka Wittenborgda, Lipoy universitetida siz sifatli ta'lim olishingiz mumkin. Sifatli ta'lim deganda men o'zimni nimaga qarayman? Misol uchun o'rganayotgan narsalaringizni praktikada ham ishlata olasiz. Ya'ni qanaqa ma'noda universitet o'sha o'qish davomida praktika ham sizlarda bo'ladi. Gollandiyada, ne to'lka Gollandiya, boshqa Yevropani yoki Amerika, Kanadani yutuqlari shunda. A bizda O'zbekistonda yomonlashmas, lekin haqiqat. Misol uchun informatika darsiga kirasiz-da, informatika hammasi ham emas, lekin ba'zi anaqalarda normal dars bo'lmaydi. Keyin darsda bolalar email yoza olmaydi. To'g'ri, bu narsa informatika darsiga mo'sht kirar, mo'sht kirmas, lekin chetga ketayotgan studentlar shunaqa anaqada kollejda yoki maktabda 11 yil o'qishadi, email yoza olmaydi. Bu bilmadim qaysi darsda o'tilishi kerak, no oddiy narsa-da bu. Praktika yo'q, misol uchun. Chetga ketayotgan anaqalar ko'p narsani bilishmaydi. Anu borgandan keyin qiynalib nima ekan bu deb o'tirishadi. Men o'ylardimki, sifatli ta'lim nimasi bilan sifatli? Birinchidan berilayotgan bilim i praktika borligi bilan deb o'ylayman. Bu mening shaxsiy fikrim, yana bilmadim. Kimda kim o'zini qanaqadir shaxsiy fikri bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar, nima deb o'ylaysizlar shu fikrga sizlar. Xo'p, ikkinchi sababi nima uchun Gollandiyada o'qish kerak? Gollandiyada kafolatlangan viza, ya'ni qanaqa bo'ladi? Sizga o'sha universitetni o'zi viza qilib beradi. Bu viza, misol uchun bizda Gollandiya posolstvosi yo'q, o'sha yaqin atrofdagi qo'shni davlatlarning birortasi uchib borib, o'sha yerdan vizani olib turib, keyin Gollandiyaga prima uchib ketsangiz bo'ladi. Kafolatlangan viza. Viza olish juda ham oson. O'zingizlar bilasizlar, bizani pasportimiz to'g'risicha kuchli emas, unchalik hamma Yevropa davlatlariga ham o'tirmaydi, shuning uchun viza olish qiyinroq bir xillarida. Kanada, Amerika, Avstraliya gapirmasa ham bo'ladi. Men aytgancha Avstraliyada osonroq, no Amerika, Kanada. Uchinchisi, nima uchun Gollandiyada o'qish kerak? Uchinchisi bu albatta Lipoy o'zbek chetga ketayotgan studentni savoli bo'ladi. Misol uchun qancha ishlab topaman o'qish davomida degan savol bo'ladi. Bu darbar savol, to'g'risi, chunki misol uchun bizning mentalitet boshqacha. Endi qizlarda sal boshqacharoq, lekin bolalarda baribir ishlashga qiziqish bo'ladi ketayotgan anaqalarda. Gollandiyada har doim aytganman, studentlar kontraktini qopla oladi, lekin qanaqa ma'noda bu har doim aytganman, insonni o'ziga bog'liq. Hop, misol uchun, mani gapimga ishonib borib, misol uchun o'zi harakat qilmasdan prosta tuda-suda qilib yurgan studentlarni anaqasi bo'lmaydi, kontrakt anaqasini topa olmaydi, pulini topa olmaydi, chunki borgandan keyin o'sha o'qishdan bo'sh vaqtdan ish topish kerak, bitta emas, ishni topish kerak agar kontraktni qoplamoqchi bo'lsa. O'shanda bir nima qilsa bo'ladi, to'g'risi. Lekin hozir mani gapimga ishonib borib, bitta ish misol uchun eplomasdan yurib, men bolalar aldingan ekan deb ketish ham bo'lmaydi. Har doim aytganman, bu insonni o'ziga bog'liq. Agar o'zingiz qanaqadir harakat qilib, bir nimani bir nimadan kechmaguningcha bir narsaga erisha olmaysan deydi. Uyqudanmi yoki nimadirlardan kechib, agar o'qishdan bo'sh vaqtingiz ishlab harakat qilsangiz, xudo xolisi kontraktingiz topa olasiz. Endi bu kontrakt misol uchun 20-30 minglik kontraktda bo'lsa qiyinroq, uni 10 ming atrofida kontrakt bo'lsa, xudo xolisi, xudo avvalambor Alloh topish imkoni bor. Xo'p, va nihoyat endi Wittenborgga to'xtalamiz. Wittenborg universitetining ikkita kampusi bor. Adashmasam, men biladiganim ikkita. Wittenborgda foundation bor, bakalavr, magistratura, PhD hammasi bor. Bilsanglar, Yevropada foundation majburiy, chunki bizda 11 yillik ta'lim, u yoqda Yevropa 12 yillik ta'lim bilan qabul qiladi. Shuning uchun foundation o'qish shart. O'shanda 12 yil o'qigan bo'lasiz-da.
12 yil o'qishda foundationni qo'shsa, keyin bakalavris 3 yil bo'ladi. Foundation har xil yo'nalishlari bor. Adashmasam foundation 4900 atrofida, bu 6 oylik, yarim semestrdagi. 12 oyniki 9800 bo'ladi. Keyin bakalavrga o'tganingizdan keyin tanlayotgan sohangizga qarab bu narxlar o'zgaradi. Bu har yili shu summani to'lar ekanman degan narsa bo'lmaydi. Tanlayotgan sohangizga bog'liq bu narsa. Misol uchun siz biznes tanlasangiz arzonroq bo'lishi mumkin yoki IT tanlasangiz qimmatroq bo'lishi mumkin. Bu o'shanga bog'liq bo'ladi. Xo'p, hamma yo'nalishlar bor Wittenborgda deyarli. Wittenborg universitetining yaxshi zo'r taraflaridan biri bu juda ham ko'p international studentlar, ya'ni har xil millatli studentlarni siz uchratishingiz mumkin. U anaqadan Yaponiyadan deysizmi, Braziliyadan deysizmi, vabshe ko'p. Ular bilan misol uchun bemalol muloqot qilib, yana kurgazoringizni oshirishingiz mumkin. Chunki bu narsa juda ham anaqa kerakli bo'ladi. Men shunaqa deb qarayman, qachonki siz boshqa millat bilan suhbatlashganingizda, ularni hayot tarzini yoki ularni qilayotgan ishlarini ko'rib turib, o'rganib, boshqacha fikrlashib boshlaysiz-da. Agar atrof muhitingiz xudo xolisa yaxshi bo'lsa, siz bemalol bir yetuk kadr mutaxassis bo'lib yetishishingiz mumkin. Yana o'zingizga bog'liq bu narsa. Kim qanaqa o'qishiga bog'liq to'g'risi. Yana bir yutuqli tarafi Gollandiyadagi universitetlarni hammasini ayting, ne только Wittenborg, hammasi, butun anaqalar universitetlar sizni turar joy bilan ta'minlaydi. To'g'ri, siz o'zingiz to'laysiz, lekin o'shani topish ham problema hozir. Ayniqsa Amsterdamda uy topish vabshe problema. Shuning uchun agar sizga universitet, yotoqxona yoki qanaqadir kvartira topib beraman desa, har doim yes deng, chunki juda ham qiyin uy joy topish Gollandiyada. Yana bitta g'alati odati bor Niderlandiyani, Gollandiyani. Misol uchun uy egasi siz bilan mo'jizada boshqa joylarda boshqa chora bo'lishi mumkin, lekin men bilganlarim shunaqa edi. Siz bilan har doim 1 yilga kontrakt tuzadi. Bo'ldi. Misol uchun bugun kun nima? 10-aprel bugun kontrakt tuzildi siz bilan i keyingi yil 10-aprel, 9-aprelgacha tuziladi. Men cho'zdiraman, yengilayman desangiz yo'q deydi. Bilmayman nimaga bunaqa. Shunaqa bitta g'alatiroq odatlar bor. Shuning uchun har doim uy topish masalasi qiyin bo'lgan. Agar universitet top beradigan bo'lsa, jon-jon deb xop deganingiz yaxshi. Agar kimda-kim Wittenborg universitetiga topshirishga qiziqqan bo'lsa, menga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. TikTokda emas. Telegramim bor, Instagramim bor, TikTokim ham bor. Bemalol anaqa aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Instagramdan yoki Telegramdan yozsangiz men o'zim xudo xolisa sizlarga informatsiya beraman qo'ldan kelgancha. Faqat iltimos, niyati jiddiylar, harakat qilmoqchi bo'lganlar yozsin. Aytib o'tdim, hozir agar sizda 10 ming atrofida, 10-15 ming atrofida puliz bo'lsa, Gollandiyada o'qiy olasiz. Agar undan pastroq 3-4 minglar bo'ladigan bo'lsa, anaqa hojati yo'q bular yozishga, chunki Gollandiya unga un narxiga to'g'ri kelmaydi. Agar kimda-kim qiziqayotgan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqursin. Xudo xolisa qo'ldan kelgancha yordam beraman. Xo'p, savolingiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Instagram, TikTok, YouTube, Telegram kanallarimga a'zo bo'linglar. Xudo xolasa, o'zim bilgan narsalarni, Gollandiya to'g'risida bilgan narsalarimni sizlar bilan bo'lishda davom etaman. Hammangizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Totsins.